Qashqadaryo viloyatining Chiroqchi tumanida 6 yashar bola artizan quduqqa tushib ketdi. Va albatta studiyamiz monitorlarda ko'rayotganingizdek juda ham ko'pchilik mana shu bolakayni qutqarishga bel bog'lagan. Voqea joyiga zudlik bilan viloyat qutqaruvchilar va tegishli xizmatlar kuch vositalari yetib borgan. Qutqarish ishlariga favqulodda vaziyatlar bo'limi maxsus texnikalar, ya'ni ekskavator, greder va boshqa texnikalarni jalb etilgan. Tafsilotlar galdagi lavhamizdan o'rin olgan. Qashqadaryo viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga 2016 yilda tug'ilgan yosh bolani quduqqa tushib ketganligi to'g'risida xabar kelib tushgan. Xabarga ko'ra, viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, viloyat prokuraturasi, viloyat ichki ishlar boshqarmasidan tuzilgan ishchi guruh alohida kuch vositalar bilan birgalikda voqea joyiga yetib borgan. Tegishli xizmatlar yordamida ushbu qutqaruv jarayoni 21 soatga cho'zilgan. Xayriyatki, mana shu olib borilgan samarali ishlar natijasida ushbu yosh bola sog' salomat ushbu quduq ichidan olib chiqildi. Ma'lumot berilishicha, voqea joyiga zudlik bilan viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi qutqaruvchilari va tegishli xizmatlar kuch vositalari bilan yetib borgan. Olib borilgan maxsus qutqaruv operatsiyasi natijasida bola bugun soat 10:25 da qutqarib olingan. Yigirma bir soatki cho'zilishiga sabab qutqaruvchilarni bu yoqda inson hayoti bor. Sababi yosh bola ushbu quduqni qaysi qismida, qaysi metrida tushib qolganligi aniq emas. Shu boisdan yonidan chuqur qazilib maxsus texnikalar yordamida ushbu quduqni eng oxirgi nuqtasi aniqlab olinib, pastki nuqtasidan tepaga qarab ushbu yosh bolani qidiruv ishlari amalga oshirildi. Shuningdek, ushbu qutqaruv ishlarida bevosita ishtirok etgan Qalqamoq qishlog'ida yashovchi 8-sinf o'quvchisi Yo'ldosh Ozodbek ham ishtirok etgan. Sababki, unga ishtirok etishga muhtojligimiz nimada bo'ldi? Quvur tuyniga kichkina bo'lgan quduq shuni yordam sifatida u boladan foydalanildi. Ahamiyatlisi chuqurligi 25 metr bo'lgan quduqdan chiqarib olingan bolaning salomatligi yaxshi. Zulfizar Kamol va Abulqosim Tilovatov, Qashqadaryo yoshlar.